Obuna bo'lgansiz. Bo'ldi. Hozir buni tekshiramiz. Rostdan ham obuna bo'lgan bo'lsangiz, men sizga 50 ming so'm beraman. Bo'ladimi? Assalomu alaykum, apa. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Ro'zalar bilan. Apajon, sizni ishingizdan 5 minutga olamizda, maylimi? Apa, qayerdansiz? Ko'cha-Peshkidan. Ko'cha-Peshkidan, ha? Ismingiz kim, apajon? Gulshan. Gulshan apa. Tumanimizdagi Barakali bozor do'koni qayerda joylashgan, bilasizmi? Qayerda? Navbahorda. Navbahorda gap yo'q. Biror narsa olganmisiz? Biror narsa sotib olganmisiz? Ha, bir narsa olamiz. Nimalar olgansiz? Tufal, bir mashina olgan. Narxlari qanday? Yaxshi. Gap yo'q. Ma'qul. Gulshan apa, hozir bitta hozir hammaga sovg'a tarqatib yuribmiz. Endi sizlarni mehnat va nimalaringizni hurmat qilgan holda ko'zimizga birinchi bo'lib sizlar tushdingizlar. Instagramingiz bormi? Telefoningiz bor, Instagramingiz bor. Instagramimizga bizani nimaga obuna bo'lganmisiz? Obuna bo'lgansiz. Bo'ldi. Hozir buni tekshiramiz. Rostdan ham obuna bo'lgan bo'lsangiz, men sizga 50 ming so'm beraman. Bo'ladimi? Da tekshiramiz. Telefon joningizda? Ha. Kim? Telefon ochib bera qolasan, o'zim tekshiraman. Maylimi? Так. Man hattoki tekshirishga hojat ham yo'q, chunki подписка bosganda Barakali bozor avtomatik tarzda storieslar ko'rinib turibdi. Gulshan opamiz подписка bosganlar va bu kishiga hozir 50 ming so'm beramiz. Biza va'da qilgan 50 ming so'm. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat. Sog' bo'ling, charchamang. Keyingi siz bo'lishingiz mumkin. Bizani kutinglar 50 ming so'm har bitta подписка ga.